Muzrobot Surxondaryo viloyatining eng chekka hududlaridan biri hisoblanadi. Ijodiy guruhimiz bilan mazkur tumanda bo'lganimizda hududda amalga oshirilayotgan ko'plab bunyodkorlik ishlariga guvoh bo'ldik va istiqlol yillarida barpo etilgan inshootlarni yana bir bor ko'zdan kechirdik. Mustaqilligimizning 27 yilligi munosabati bilan Muzrobot tumanimizda bugungi kun holatda qurilish bunyodkorlik ishlari jadal sur'atda olib borilmoqda. Xususan joylarda mahallalarimizda bunyod etilayotgan yangi 4 maktab, 4 bolalar bog'chasi hamda 2 mahalla fuqarolar yig'ini binosi qaytadan ta'mirlanib, yangidan qurilib, foydalanish arafasida turibdi. Bugungi kun holatiga 11 mahallamizda bosqichma-bosqich ichki yo'llar ta'mirlanib kelmoqda. Bundan tashqari 7 mahallada suv quvurlari o'tkazilib, aholiga toza ichimlik suvi yetkazib berildi. Har joyda bo'lgani kabi Muzrobotda ham arzonlashtirilgan barcha qulayliklarga ega uy joylar navbati bilan qurilib, foydalanishga topshirilmoqda. Ko'cha va xiyobonlar obod etilib, korxona hamda tashkilot binolari zamonaviy ko'rinishga keltirilyapti. Savdo va maishiy xizmat ko'rsatish nuqtalarining soni ortib bormoqda. Tuman markazidan istirohat bog'i uchun ajratilgan hudud tashlandiq chakalakzorga aylanib qolgandi. Odamlar dam olishi uchun hech qanday sharoiti yo'q. Qarovsiz bo'lgan bu joyda tuman hokimligining tashabbusi bilan zamonaviy ko'rinishdagi istirohat bog'i qad rostladi. Endilikda bog'da o'rnatilgan turli xil attraksionlar, ekzotik manzaralar, sport maydonchalari ko'rgan insonning ko'zini quvnatadi. Ayni vaqtda ushbu dam olish maskani foydalanish uchun tayyor holga keltirilgan. Istirohat bog'i yonida nuroniylar uyi ham barpo etilgan. Barcha sharoitlarga ega bo'lgan ushbu inshootda tumandagi urush va mehnat faxriylari, keksalar kelib maroqli hordiq chiqarishlari mumkin. Maskanda nuroniylarimiz uchun ma'naviyat xonasi, kutubxona, trenajyor hamda sport mashg'ulotlari o'tkaziladigan xona, dam olish va oshxona faoliyati yo'lga qo'yilgan. Zamonaviy qulayliklarga ega bo'lgan ushbu majmua tuman nuroniylariga mustaqilligimizning 27 yilligi oldidan bayram tuhfasi bo'ldi. Mamlakatimiz rahbarining tavsiyasiga ko'ra tumanning Yangiobod mahallasida bunyod etilgan uy kutubxonasini ham bayram arafasida foydalanuvchilarga topshirish rejalashtirilgan. Bu yerda uzoq yillar davomida yosh avlodga tarbiya berib kelgan mehnat faxriysi Do'stqobil Qodirovning uy kutubxonasidagi 10 mingdan ortiq turli xildagi kitoblar joy olgan bo'lib, axborot resurs markazi faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Shunday bir muhtasham bir bino, muhtasham bir sharoitga ega bo'lgan joy barpo bo'ldiki, bu mustaqilligimizni 27 yilligi arafasida Muzrobot xalqi uchun bu bir juda ajoyib tuhfa bo'ldi. Tumanda, shaharda, qishloqlarda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib, shu davrda yashab, shularni ko'rishni Alloh muyassar etgani uchun biz keksalar ham Xudoga shukronalar qilamiz. Hozir qishloqlarimizni ko'rsangiz qiyofasi o'zgarib ketibdi. Bu mustaqilligimiz bergan ne'matdir. Biz bunga shukronalar qilishimiz kerak. Ana shunga mos farzandlarimizni tarbiyalashimiz kerak. Shuningdek, tumanda ko'plab ta'lim muassasalari ham qurilib, mustaqilligimizning 27 yilligi va bilimlar kuni tantanalarida o'quvchi va pedagoglarga topshirilishga tayyorlanmoqda. 2018 yilda 6 maktabimiz kapital qurilish dasturiga tushirildi. Hozirgi kunda 3 maktabimiz Obod qishloq davlat dasturi bo'yicha ta'mirlash ishlari yakunlanmoqda va 3 maktabimiz investitsiya dasturiga asosan ta'mirlanmoqda. Hozirgi kunda 26 maktabimizning filiali 80 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, ta'mirlash ishlari to'liq yakunlandi va o'quvchilarni qabul qilishiga tayyor holatga keltirildi. 2 maktabimizda yangi zamonaviy sport zallar ham barpo etildi. Jami 8 dastur orqali ta'mirlanayotgan, qurilish bo'layotgan maktablarimiz mustaqilligimizning 27 yillik to'yi arafasida ishga tushiriladi va to'liq mana shu o'quvchi yoshlarimizni qabul qilib, o'qish jarayonlari boshlanishga shay holatga keltiriladi. Inson ma'nan va jismonan sog'lom bo'lsagina bunyodkorlik ishlariga o'zining munosib hissasini qo'sha oladi. Ayni jihatlar e'tiborga olingan holda tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli markaziy binolar ham rekonstruksiya qilinib, zamonaviy ko'rinishga keltirildi. Aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish uchun barcha qulayliklar yaratildi. Tumanda aholini ish bilan ta'minlash va ularning daromadlarini oshirish maqsadida bir nechta ishlab chiqarish korxonalari ham qurilib, faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. 2018-2019 yillarda Muzrobot tumanining ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi ishlab chiqilgan. Ushbu dasturda 110 loyiha amalga oshirilishi belgilab berilgan. Bugungi kun holatiga ushbu loyihalardan 44 tasi amalga oshirilgan. Jami 6
chet el investori ishtirokida korxonalar tashkil etilgan bo'lib, ushbu loyihalarda eng yirigi bugungi kunda Bioagro Amudaryo MCG'ga tegishli bo'lib, qiymati 2 million AQSh dollariga teng bo'lgan pomidor mahsulotlarini qayta ishlash, tomat, ketchup, pastalarni ishlab eksport qilishga yo'naltirilgan. Ushbu loyihamiz mustaqilligimizning 27 yilligi munosabati bilan ochilishi kutilmoqda. Bugun Muzrobotning uzoq qishloqlarida ham kuni tun hayot qaynayapti. O'zgarishlar ko'lami tobora kengayib bormoqda. Olis qir bag'ridagi uyda ham zamonaviy turmush sharoiti yaratilyapti. Yo'llardan boshlangan obodlik xonadonlargacha yetib bormoqda. Odamlarni bunyodkorlikka chorlagan, ular qalbida bugungi islohotlardan mamnunlik hissini uyg'otadigan sa'y-harakatlar, ezgu tashabbuslar barchani birdek mamnun etmoqda.